Allah subhanahu wa ta'ala'ya hamd-i sanalar ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ye salatı durutlardan keyin bugünkü mev'izemizi devam ettirip yine başlayalımız. İnşallah bugün o da halası her daim yapıp gelirken mevzuimiz yine devam ettirdiğim olsak bu mevzularımız özleriler körüp türgenilerdik. Özümüz aramızdaki cemiyetimizde cüdeyem kereyli bugün mevzuların hakkı da gebbul yaptı. Bunlar aşı cemiyet içinde her bir şahsı birbirine hakkı varlığını dinimiz düşündürü yaptı. Her bir ayetliyken nesneler, Kur'an ayetleri ve Peygamber aleyhisselamın hadisleri bunlar da cemiyette Mekke'nin buluşluğunu İslam dini kançalar kattık urungenliğini bildiri yaptı şu ayet hadislerde. Cemiyetimiz ittifak bolu birbiri bilen inak buluşluğu cüdeyem katta nerse bu cüdeyem katta nimet buladı Allah tarafından. Çünkü en katta meselelerden biri deyip körülü yaptı ki bu hadis Kur'an ayetleri de bunge amel kılıçlığımız kereg nerse elbette. Çünkü insan zatı hiç kaçan yalgız yaşaşı mümkünmez. Allah Teala özü adamda yaratken de cühü bile yarattı. Onun üstüge etrafımızda karamdaşırıq cemiyet, kolun koşunu, eke üke, çünkü yaşayan aile, çünkü yaşayan etrafımızda elbette insanlar var. Şular gibi böyleyken hakkı hukuklarını onun gibi koyamız. Kim Allah'ı tanese, özünü tanıgen boladı. Kim özünü tanese Allah'ta tanıgen boladı deydi. Demek özümüzü tanışlıgımız, özümüz kançalı hukuklarımızı buralardan talep kısık. Mesela menge bunda muamele kımastan bende muamele kıl diye bir doğruluğumuzu özümüz ayteyken bu sek kançalar özümüzü tanısek başkalarının hakkını yan bile uçup olamız eken. Çünkü özümüzü böyleykenler seni başkalarını körüşlüğümüz için başkalarının hakkını bacarışlıyken boynumuzda var. Demek insan cemiyet içinde turuşlüğü bilen avvalan var özünün hakkını talep kılıçlığı bilen keyin başkalarının hakkını onu, öz onu koyup koyuşlığı bilen musulmandır. Peygamber aleyhisselam hadislerde etkendik, Müslüman Müslümanmez, belki Müslüman degen adam, onu etrafıdaki adamlar koludan, tılıdan ziyan körmeyken, bu şu adam Müslüman dedi. Özü selime, tinçlik, hatırcemlik, yahşilik bir manalarını bildirdi İslam sözüyem. Demek, başkalar tılizden, kolizden, hatırcem mi, salamet mi, ziyan körme yaptı mı, yine Müslümansız. Namaz okuş, hac kılış, roza tutuşunu özü kifayemez. Peygamber aleyhisselam hadislerde etekende demek etraftakilerin hak hukukunu onun gibi kop koyamız de yani. Ki musulmançılığına adakileyken bulamız değil. İnşallah bugün yapıradigan mevzuyumuz bu hem cüde aramızda cüde hem keng terkalgen hatta bunu günah diyegen deydigen dereceye hem çıkmaya koyduk. Adli günah ham sanamaya koyuyor biz bazı da şunlar sana. Lekin bunu haramligini Kur'an ayetleri bilen, Peygamberimiz hadisleri bilen cüde keng aytilgan. Bu yolg'on gapirishlik günahı. Bu hem cemiyetimiz aramızda bitti hak iken. En buzveredigen hak özü hem cemiyetimiz içindeki birdemligini. Yani bittemiz ikincimizgi yolg'on gapirishligimiz. Bittemiz ikincimizgi gapini. Yolg'onga chiqarishligimiz yo noto'g'ri yo bir aldamchilik qilishligimiz. Shunga o'xshagan narsalarda Qur'on oyatlarida, hadislarda juda ko'p katta keng sharhlagan. Inshaalloh bugun Xudo xolasa shu yolg'on gap haqida, yolg'on so'zlamaslik haqida gaplashib chiqamiz. Avvalambor Alloh subhanahu taoloning Qur'on oyati. Alloh taolo Nahl surasida إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون deydi Allah Teala. Bu ayette manası şunday narsani bildiradi. Auzu billahi minashaytanir racim. Allah Teala yolg'onni faqat Allohning oyatlariga iymon keltirmaganlar gapiradi. Yolg'onni Allohning oyatlariga iymon keltirmaganlar to'qib chiqaradi. Ana o'shalarni o'zi yolg'onchidir deydi. Shularni o'zi yolg'onchi. Innama yaftaril kadiba to'qib chiqmoq degan. Ya'ni yo'q narsani shuna bo'ldi qilib o'ylab to'qib chiqishlikni Allohning oyatlariga iymon keltirib, Xudoga ishonmagan insonlar gapiradi deydi. Shu bu eng katta musulmon uchun zarbaki Allohning oyatlariga iymon keltirmadi degan u kofir degan o'zi.
Agar Xudoga va Allohning oyatlariga, Allohning oyatlari deganda nimani tushunamiz? Qur'on oyatlari degan ma'noni ham tushunishimiz mumkin. Allohning oyatlari desa Qur'ondagi oyatlar, masalan, Qur'onda sura oyatlardan tashkil topgan bilamiz. Allohning oyatlari degani ko'proq tushunchamiz. Oyat so'zining ma'nosi o'zi alomat, belgi degani. Bir narsani belgisini oyat deydi ekan. Shuning uchun ana shu Qur'on oyatlari deb tugayotganligi yoki sanog'ini belgisi bo'lganligi uchun oyat deyilgan Qur'on suralarini ham. Belgi degani Allohning borligiga belgilar. O'zimizda mana Alloh taolo Qur'on oyatida aytadi: "Sizlarga o'zingizlarning nafsingizlarda ham, tevarak atrofingizlarda ham oyatlarimizni, ya'ni belgilarimizni ko'rsatib qo'yganmiz" deydi. Yani o'zimizni nafsimizdagi belgilar qanaqa? Qo'limiz, oyog'imiz, ko'zimiz. Hozirki mana tibbiyotga eng yetishdim degan olimlar ham insonni jasadiga tegishli fanda 100 dan 10ini biladi, shu ham gumonda. Nimaga bunaqa bo'lyapti ekan, hech kim tushuna olmaydi. Alloh taoloning qudratiga bitta belgi bu. Jasadimiz o'zi. Masalan, yuragini har qancha operatsiya qilsin, yuragini boshqasini ko'rsin yo pochkani deymizmi yo o'pkani deymizmi, xohlagan a'zoyimiz bir narsasini olimlar tushunib chiqsin, lekin yurak nimaga bunaqa ishlayapti, hech kim javob bera olmaydi. Nimaga to'xtamasdan ishlayotganligini, nimaga o'pka to'xtamasdan havo chiqarib kirgizayotganligini hech kim ayta olmaydi. Bir minutga, bir sekundga to'xtab qolsa qanchalar buzilib ketishligi, o'lib qolishligi mumkinligini yurakni misol to'xtasa hech kim bilmaydi. Hech kimni oldida bunaqangi ilm yo'q. Bu Alloh taoloning mo'jizasi-da. Xohlagan a'zoyimizni ko'rib chiqinglar, hozir o'zi vaqt emas, o'ylanib ko'ringlar. Yoki tevarak atrof qaraylar, atrofimizda mana shu daraxtlar bor. Misol daraxtlarni o'zini bir oladigan bo'lsak, qishda o'ladi, yozda yana bahorda tiriltib ketyapti. Kim o'ldirib tiriltiryapti? Allohning belgisi bu ham. Shuni oyat deganda shu narsa. Demak, shularga ishonmagan, Allohning borligiga ishonmayotgan degan odam kofir deganidir. Kofirgina to'qib chiqarar bu yolg'on gapni deyapti. Bu musulmon uchun katta zarba o'zi. Yolg'onni qanchalik haromligini Alloh taolo shuna qilib islom ummatiga bildiryapti. Ular yolg'onchilar, kofirlar, yolg'onni to'qib chiqadigan odamlar bular. Allohning oyatiga Allohga iymon keltirmaydiganlar deyapti. Shunchalar be'tiborimiz qaraylar. Jamiyatimiz ichidan shunaqangi narsa shunchalik ko'tarilib ketdiki, ha, yolg'on gapirsa o'ziga ili ziyon bo'ladi-da deyotgan narsa bilan bir be'tiborlik bilan qoldirib qo'yamiz. Unaqa narsa emas, o'zi aslida qaniydi, yolg'on gapirsa yolg'onchini o'zi bilan to'xtasa shu narsa. Hech qachon yolg'onni amali yolg'onchini o'zi bilan to'xtamaydi ekan. Chunki chiqyapti-da, og'zidan chiqyapti. Uni biroq eshitmasa u yolg'on emas-da. Agar biron og'zidan bir narsa chiqib, bironi quloqiga kirmasa u yolg'on emas. O'zini o'zi gapirar ekan bo'ladi. Masalan, talabalarga borib olib o'zingiz xohlagan narsangizni gapiring. Hech kim eshitmasa, u gapingizga na javob, na boshqa narsa bo'lmaydi, chunki hech kim eshitmayapti. Yolg'onni biroq eshitadi, ikkinchi odam eshitishligi kerak. Keyin yolg'on bo'ladi, shu bilan boshlandi hamma narsa. Bitta odamni emas, jamiyatni orasini, er-xotinning orasini, butun hamma narsani buzib yuboradigan narsa bir yolg'on gap. Payg'ambar sollallohu hadislari. Rasulullohni, masalan, shu hadis oldidan bitta narsani gapirish mumkinki, Payg'ambar alayhisalom qachon bir narsa aytarkin deb sahobalar shunaqangi intizor bilan kutishardi ekan. Payg'ambar alayhisalom bir narsa gapirib bersa edi deb. Shunchalar mana ba'zi sahobalarning hadislarida keladi. Biz Arobiy hali qishloqdan kelib qolgan, sahrodan kelib qolgan odamlarni yaxshi ko'rardik deydi. Ularni kelishligini. Nimaga desa, ular shunday kelib turib sahrobob bo'lganligi uchun to'g'ri kelib Payg'ambar alayhisalomga: "Ey Muhammad, Xudo nimani buyurgan menga?" deb turib, bir narsalarni shunday Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga aytar ekan, Rasululloh ham ularni fe'l-atvorini bilganligidan, "Buna qo'pol muomala qilma. Shuna qilib so'rasang, men aytamanmi?" demasdi ekanlar. Rasululloh rahmatan lil alamin bo'lgan zot edi, mehribon odam edi. Kelganda kulimsirab turib, bularga to'g'ri javobini berardi ekan. Sahobalar nimaga yaxshi ko'rayapti? Shunaqangi kelib bir narsani so'rab olsa, bahonada bilishib olardi ekan. Bular so'rashonmardi ekan. Endi masalan, jinday odob xulqi ega bo'lgan odam mayda chuda narsalarni ham balki shunaqadir bir o'rni kesib bilib qolarman deb so'rashlikka uyat qilib bir hayo bilan turadi. Lekin shu odamlar kelib so'rasa, Payg'ambar alayhisalom aytishligi bilan bular bilishib olardi ekan. Qaranglar, qanchalar Payg'ambar alayhisalom nozdan chiqadigan gapga intizor bo'lib, lekin Rasululloh haybatli inson bo'lganligi uchun
Dəb durustan bura gəpirişliyini yoxdurmasdı ikən. Peyğəmbərə salamını həpə qıb qoymaydı idi ikən. Lekin Rasulullahın bir hədisləri xərəylə, Buxariylərdə hədislərdə gələdi, sahih rivayətlərdə. Peyğəmbərə salam bir gün üçün də süyəngən halatı da oturgan ekən şu məsciddə, divalıqə bu üstünəgə süyənib. Endi xatırcamlik, bu süyənişlik belgisi, xatırcamlik belgisi, xatırcam oturgan ekən sahabələrə. Günah kəbirələrdə aytayım sizlərə, dedilər. Şunda sahabalar Rasulullah aytib bering dedi. Birincisi Alloh taologa shirk keltirishlik dedi. Uni hamma biladi endi buni sharhini tushunamiz to'g'ri. Haqiqatan ham eng katta gunoh kabira shirk do'zaxda abadiy qoluvchilardan Alloh saqlasin. Ikkinchisi ota-onaga oq bo'lishlik dedi. Bu o'rinni ham ko'p tushunamiz. Alloh taolo qayerda shirk ma'nosini aytsa, shirkdan qaytarsa albatta ota-onaga gunoh bo'lishlikdan, ota-onaga gunoh ish qilishlikdan, ota-onaga oq bo'lishlikdan qaytarar deydi. Uchinchisini aytmoqchi bo'ldi Rasululloh. Lekin bu shirkdan ham ota-onadan ko'ra ham qattiqroq ekan bu. Nimaga? Chunki shirk keltirsa bir odam o'ziga ziyon ketdi, o'zi bilan Allohning orasidagi muomala. Balki shu shirkini, shu tavbasini qilsa Alloh taolo shu dunyoda kechadi. Faqat shirk kechirilmaydi deymiz u. U shu dunyoda Alloh shu shirk qilgan ekanman kechir desa kechadi. Shu shirk e'tiqodi bilan oxiratga o'tib ketsa kechirmaydi. Bitta o'ziga tegishli narsa. Yo ota-onaga oq bo'ldi. Ota-onaga oq bo'ldi, ota-onasi uni oq qildi, norozi bo'ldi farzandidan. Shu farzandni o'ziga bu gunoh, boshqasiga emas. Alloh bilan o'zining orasidagi narsa. Alloh balkim kechar oxiratda yaxshi ishlari evaziga balkim kechar, balkim kechmas. Allohun o'ziga havola ish bu narsa, lekin shirkchilik buni abadiy qoldi demaymiz. Bo'ldi, demak, ikki og gunohni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, o'zlariga tegishli har bir shaxs. Uchinchisi qiyinroq bo'ldi. Rasulullohga aytishlik. Xotirjamligini yig'ishtirdi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Suyangan yerlaridan o'tirib oldilar deydi. Kana muttakiyan fajalasa. Ala qawlu zuri va ala shahadatu zur. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, yolg'on gap bilan yolg'on guvoh. Shuna deb tushuntirdi. O'zi endi mana nimasini shu hadisning ma'nosini ko'radigan bo'lsak, yolg'on gap bilan yolg'on guvoh bitta odamni ish emasda, hozir aytayotgandek. Bir odam o'zi gapirib ketyapsa, bema'ni gap, foydasiz gap, lekin yolg'on gapni birovga aytdi. Yolg'on guvoh bundan ham yomonroq. Rasulullohni turgizib yuborgan narsa yolg'on guvohdir balkim. Ya'ni xotirjamlikdan suyangan yerda o'tirgizilgan narsa. Yolg'on guvoh masalan, men shunaqangi qilganmanmi, siz boradingiz aytingchi desa, ha qilgansan desa masalan, yolg'on edi u narsa. Buzilib ketdi. Haliki odamga bunga ham nisbatan yolg'on guvohning ichida ham yolg'on gap ham bor deydi qaraylar. Yolg'on guvohning ichida yolg'on gapni o'zi bor, chunki u narsa bo'lmagan edi. Misol bir odamda bir narsa bo'lmagan edi, go'yo yolg'on guvoh o'tib qo'ydi. Ham yolg'on gapirdi, ham guvohi yolg'on bo'ldi. Yolg'on gap bir dona yolg'on gap. Bu yolg'on guvoh ham yolg'on gap, ham yolg'on guvoh deydi. Rasulullohni o'tirgizib yuborgan narsa. Endi bu guvohlikka o'tayotganda ikkita jamiyat yoki ikkita odam orasidagi bir islohni ko'rib turib, to'g'rilashlik uchun bu odamni yaxshiroq odam deb ikkalasi ham rozi bo'lib kelardi, bu yolg'on guvoh berdi. Qanchalar jirkanchli ish. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni o'tirgizib yuborgan narsa shu narsa bo'lsa kerak vallohu alam. Rasululloh to'xtamadilar deydi. Aytovurdi yolg'on gap bilan yolg'on guvoh. Yolg'on gap bilan yolg'on guvoh. Nariyadagi shirk bilan ota-onaga oq bo'lishlikni aytmadi. Shu yolg'on gap bilan yolg'on guvoh deyurdiki, yolg'on guvoh ikkalasini shunchalar aytdiki, oxiri hadisda oxirida bu gapni shunchalar ko'p bo'lganligini sahobalar aytibdiki, laytahu sakata. Qaniydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi ozini yumsa devardik deydi. Qaniylar sahobalar boyagi rivoyatda aytayotganligimiz sababi payg'ambar sollallohu og'zidan chiqayotgan gapni qanchalar mushtoq bilan intizor bilan kutib turgan sahobalar Rasulullohni gapirishlik uchun arobiylar kelib savolini berganligidan arobiylarni kelishligini yaxshi ko'rib turgan sahobalar payg'ambar alayhissalomni jim turishligini xohlavardilar. Qaranglar, ko'pchiligi qaniydi payg'ambar alayhissalom jim bo'lsa dedi. Shunchalik darajaga boraldiki, nimaga desa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ko'p qaytarib yuborganligidan hali gapdi. Aytaverdi, aytaverdi haliki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytaverdi, aytaverdilarki
Hatta sahabalar jim turishligini xohlaverdik deydi. Nimaga endi aytaverdi payg'ambar aleyhissalom? Yomonligi uchun-da. Shirkdan ham, ota-onaga oq bo'lishlikdan ham qattiqroq yomonligi uchun. Shunchalar yomon. Dinimiz jamiyat inoq bo'lishligi, jamiyat birdamlanishligiga bo'lgan harakatlari juda qattiq dinimizni. Shunchalar e'tibor berildi. Demak, jamiyat ichida bir-birida shaxslarni yolg'on gapirishligi, yolg'on muomala qilishligini, haromligini qattiq ta'kidladi deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislari. Oddiy gapga o'tkazib yuborganmiz. Lekin Rasululloh hadislarida mana Imom Ahmad ibn Hanbaldan keladigan Abu Hurayra hadislarida keladiki, agar kim bir yosh bolaga "Kesemoni olasan" deb chaqirsa-yu, keyin beradigan narsasi yo'q, yolg'on gapirib chaqirayotgan bo'lsa, u ham yolg'onchi dedi. Rasulullohning yana bir hadislarida bir odam sizni mehmonga chaqirsa, qoningiz och bo'lsa, lekin dasturxondagi narsalarni ol desa, qonim to'q desanglar yolg'onchisizlar dedi. Shunchalik darajada e'tibor bergan. Qani biz qayerga ketyapmiz? Hadislarimizda, Qur'onlarimizda bizga yolg'on gapdan qanchalik tiyishlikni buyurgan, lekin oramizda oddiy narsada bu yolg'on gapni gapirishlik hech qanaqangi qo'rqinchli emasda biz uchun. Lekin Qur'onda kofirni gapi yaqinlashtirilayotganligidan boshlanyapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana bir hadislari Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu dan keladi, Abu Dovud rivoyatlarida. Bir kuni payg'ambar alayhisalom biznikida o'tirgan edilar deydi. Onam keyin menga "Bu yoqqa kel, senga bir narsa beraman" deb meni chaqirdi. Men onamning gapi bilan bordim. Shunda payg'ambar alayhisalom onamga qarab aytdilarki, "Sen o'zi beraman degan narsang nima edi?" dedi. "O'zi rost beraman deb turibsanmi bu o'g'lingga?" dedi. "Ha, beraman deb xurmo tayyorlab qo'ydim." dedi. "Yaxshi, xurmoing bor ekan. Agar beraman deb chaqirishlik maqsadida o'g'lingni oldayotgan bo'lsang, yolg'onchi bo'lib yozilarding" dedi. Hozirgi hadisga o'xshagan hadis. Yolg'onchi bo'lib yozilarding dedi, agar oldayotgan bo'lsang yosh bolani. Uyimizdagi holatimizga, uyimizga kerakli hayolan. Hech narsa emasda yosh bolani aldashligimiz hech qanaqanga. Mana bobo kelyapti, mana ajini kelyapti. Buzdik yashi yosh bolani. Yosh bolalarni boshidan shu yolg'onga nima qilib kelaversak, keyin yosh bola nima bo'ladi? Yolg'on gap oddiy hayot deb tushunadi. Ota-onam gapirayotgan narsa xuddi aniki yosh bola uyini ko'rganini qiladi. Ko'rdi, ota-onasi yolg'on gap aldab kelayotgan edi. Hech ham bu qiyinchiligi yo'q hayotida bu odam ham shuna bo'ladi. Yosh bolaning tarbiyasini payg'ambar alayhisalom katta o'ringa qo'ygan ekan, hatto yosh bolaga yolg'on gapirish mumkin emasligini. Rasulullohdan bir kuni Safvon ibn Sulaymdan keladigan hadisda, "Ey Allohning rasuli, mu'min odam qo'rqoq bo'ladimi?" deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qo'rqoq bo'ladi dedi. "Mu'min odam baxil bo'ladimi?" deydi. "Baxil qizg'anchiq bo'lishi mumkin" dedi. Mumkin ekan mana shunaqa sifatlar. "Mu'min odam yolg'onchi bo'ladimi?" deydi. "Yolg'onchi bo'lmaydi" dedi. Mu'min yolg'onchi bo'lmaydi ekan. Yana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida yolg'on iymonni chetlatadigan, uzoqlashtiradigan narsa dedi. Iymon qalbda bo'ladi. Yolg'on shu iymonimizni chiqarib yuboradigan narsa ekan qalbda. Hozirgi oyatning dalili shu oyatga yaqin ma'nodagi hadislar mana. Iymon bilan yolg'on bir-biri bilan urushadigan narsa ekan. Iymon, kufr ikkovi bir-biriga qarama-qarshi narsa. Iymoni bor odam mu'min, iymoni yo'q odam kofir. Demak, yolg'on iymonni chiqarib yuborayotgan bo'lsa, kofirlikka yaqinlashtiryapti degani. Yolg'on odam, yolg'onchi odam mu'min bo'la olmaydi dedi. Qo'rqoq bo'lishi mumkin ekan. Qo'rqoqlik, baxillik haqida Qur'on oyatlari, payg'ambar alayhisalomning hadislari ko'p. Rasululloh hatto turib qiladigan duolarida, "Ey Alloh, qo'rqoq bo'lib qolishligimdan panoh ber. Allohumma inni a'uzubika minal jubun." Yomon narsa degani. Baxillik ham yomon narsa degani misol. Lekin bular hech narsa emas istasakan yolg'onni oldida. Mo'min odamdan bo'lishi mumkin qo'rqoqlik. Mo'min odam bo'lishi mumkin baxillik mo'minda. Lekin mo'min yolg'onchi bo'lish kerak emas dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Juda ham qattiq ma'nodagi gaplar bular. Mo'minni payg'ambar alayhi vasallam ko'p hadislarida munofiqqa yaqinlashtirib qo'yadigan sifati yolg'on gapligi haqidagi ma'nolari bor. Munofiqlik. Mo'min, munofiq, kofir. Uch tabaqa bor, bilasizlar. Mo'min Allohga iymon keltirgan odam, munofiq hech kim bilmaydi kimligini.
ne kafir emas, ne mu'min emas. Lekin bularni Alloh taolo kafir dedi, kafirdan ham yomon dedi. Munofiqni nima kafirdan yomon dedi? Kafir mesela aşkara men kafirman deyip boynuna bitti kres takvalım yürüptü. Muamele kımakçı böyle yapsın. Kafirliği manasından o musulman bomba geldiği için açık musulman masliğini bildiriyor geldiği için bu lan muamele kılıçlığı yengil. Münafıkçı men münafıkman demeyip de belgisi hem yok. Men musulmanman deydi. Siz bilen çıkın maçki kirim namaz okuydu. Rozu tutadı kereye basa. Bilmiyorsunuz onu. Musulmançı muamele kısız, sizi muameleyizi buzladı. Çünkü Peygamber sana münafıkın sıfatları deyip köp hadisleri de, biz hemen hadislerini başladı, belgelerini ayıp çıkıyken de İzâ haddese kadibe münafıkın alametleri eğer gapirse yalgan gapiradi. Eğer ahlasse hıyanat kıladı. Eğer amanat koyulsa hıyanat kıladı amanat ya. Yolg'onchilik hamma shu sifatlari qaraydi. Tagida hammasida yolg'on bor. Siz ishonib topshirdingizda bir omonatni yo bir gapni aytdingiz sir deb. U men shu sirni ko'taraman degan bir ishonchni bildirib yolg'on qilayotgan edi. Yolg'on, gapi ham yolg'on. Va'dalashib oldingiz yoki va'da berdingiz, yo va'da berdi, yolg'on. Qaranglar, hamma munofiqning sifatini ichida yolg'on bor-da. En yomon narsa. Alloh taolo shunchun ham munofiq dedi. En jahannamni tubida dedi. Kofirlarni ham oyog'ini ostida dedi. En yomoni munofiq. Kofir emas. Mo'min ham emas. Munofiqni har alomatini aytganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yolg'on gapiradi, yolg'on muomala qiladi deyaverdi. Mo'min bilan endi boyagi gapimizga yara. Boyagi oyatimizga sharh. Yolg'onni kofir aytadi degan bo'ldi Alloh taolo. Kofirlar to'qiydi dedi. Munofiq birinchi alomatlari yolg'on ekan. Mo'min emas. Haqiqatan ham kufrga qadam ekan. Yolg'on eng yomoni. Har doim aytib kelayotgan ayblarimizni eng yomoni shu yolg'on ekan. Shundan qaytishlikni Alloh taolo va payg'ambarimiz bizga qattiq buyurganligini belgisi bo'layapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir hadislarda ota-onaga yaxshilik qilishlik odamni umrini ziyoda qiladi dedi. Yolg'on gapirishlik rizqni qisqartiradi dedi. Barakani ketkizadi dedi. Hammamizni uyimizdagi barakani ketib qolishligi, rizqimiz kam bo'lishligini sabablari shu narsa desak, vallohu alam adashmasa kerak. Chakana yolg'on gaplarimiz bormi? Alloh taolo rizqimizni qisqartiradi. Balo kelishligi, ofat bo'lishligi baraka ketishligi. Endi mana bir uyda uyni boshlig'i ota yolg'on gapirib turibdi. Uydagi baraka ketadi. Yo bir podsho yolg'onchi el yurtni barakasi ketadi. Yo bir ishboshchi rahbar, direktor, bir yerda xo'jayin yolg'on gapiryapti. Shu korxonasini barakasi ketadi deganida. Qanchalar ko'ryapmiz mana. Oramizdagi bu baraka yo'qligi, bor narsalar, boyliklarimiz yo'q bo'lib ketayotganligi, oddiy uyimizdagi shu baraka yo'qligi nimadan? Yolg'on gapdan. Yolg'on gap payg'ambar sollallohu alayhi vasallam barakani ketkizadigan, rizqni qisqartiradigan narsa dedi. Hamma barobar teng kurashlik kerak bo'lgan bir ofat bu yolg'onlik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana bir hadislar. Rasululloh vaylun lillazi yuhaddisu fayakzibu liyudhika bihi alqawm vaylun lahu vaylun lah. Bir odamga gapirib turib gaplarida yolg'on gapirayotgan odam, lekin bu gapi odamlarni kuldirishlik uchun yolg'on bo'layotgan edi. Shunga vayl bo'lsin, vayl bo'lsin. Allohning vayli bo'lsin deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir necha marta takrorladi deydi. Televizordagilar endi nima qoladi? Bittasi de rost gap yo'q. Faqat yolg'on gap, yolg'on gap, yolg'on gap bilan kuldiryapti. Odamlarni kuldiraman deb. Kulsa savobmush. Kulsa umrni uzaytirarmush. Shu noto'g'ri asos ostida yo' endi kuldirish uchun yolg'on gapirish ham durustmush de endi. Noto'g'ri ekan mana. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarda shuni aytdilar. Rasulullohning yana bir hadislari. Rost so'zlashlik, rostgo'y muomala sodiqlik yaxshilikka olib boradi, yaxshilik jannatga olib boradi.
Endi bir adam rast gapira oladi, hatto Allohning oldida u adam siddiqlardan bo'lib yoziladi. Juda katta martaba shu siddiq. Bu hadisda teskarisi, yolg'on gap gunoh fojirlikka, fujurlarga olib boradi. Bu fojirlik gunoh ishlar dozaxga olib boradi. Odam yolg'on gapira oladi, to Allohning oldida kazzob deb nomlanadi dedi. Shu hadisda ham. Gunoh ish dozaxga olib boradi, qarang. Yolg'on gap gunohga, gunoh dozaxga. Yolg'on Dozahki ketiyken plan payana başı da yani. Peygamber sallamın yana bir hadisleri. Kefa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Peygamber sallamın ayetler ki bir adamını günahkar dese değişlik ki kifaya kıladı. O adam eşitkenler sesini hemmesini ayet arayken bu sebe. Ne mene bir adı eşitse polanda kaboptu. Pistanda kaboptu. Yomon narsa ekan mashi. Oramizdagi eng katta balo ofat bilasizlarmi shu narsani? E'tibor beringlar-da hayotga shuni. Kimdan eshiting pistonchidan? O'zi kimdan eshitdi? Tagi yo'q. Yo'q gap. Palonda qabobdi, pistonda qabobdi. Odamlarni vahimaga solayotgan, noto'g'ri fikrlarga yurgizayotgan gap shu. Alloh Rasululloh aytdilarki, hamma eshitayotgan narsani. Shuning uchun odamni og'zi o'ylanib turma, aql bilan bo'lishligi kerak ekan. Ozgina tursinchi, bilsinchi haqiqatni. Eshitgan narsasini aytavermasin. Bu ham yolg'on ekan. Nimaga? Chunki eshitgan narsani ko'pi yolg'on bo'lganligi uchun. Yana Rasulullohning bir hadislari. Yolg'onni ham yomon anafi Rasululloh shuna dediki: "Kaburat xiyanatan an tuhaddisa akhaka hadisan huwa laka bihi musaddiqun wa anta lahu bihi kadibun." Hadisning ma'nosi xiyonatni ham eng kattasi shuki, bir odam sizga ishonib turibdi-yu, siz uni aldayasiz dedi. Siz hammalar sizga ishonadi. Bu odam yaxshi gapiradi dedi, to'g'ri muomala qiladi dedi, ishonchli odam deb turibdi, sizga ishonchini tashab qo'ygan. Lekin shuni ham aldab tursangiz, xiyonatni ham eng kattasi dedi payg'ambar sallam. Hatto tushdagi yolg'onni ham mumkin emasligini bir Rasulullohning hadislarida keladi. Kim bir tushni ko'rmagan-u, lekin tushimda men mana qani ko'rdim desa, yolg'onlarning yolg'oni dedi bir hadisda. Yana bir hadislarda unga qiyomat kunida ikkita qildi sochni tolasini baylashlikka yuklatiladi unga. U bu narsani qila olmaydi, valan yafala. Hech ham qila olmaydi bu narsani. Shunaqangi azob beriladi dedi Rasulullohning bir hadislarida. Bir tush ko'rdingiz-u, u ko'rmadi shunaqa narsani. Birovlarni oldida maqtanish uchunmi? Yo, birovlar manaqa desin deb men payg'ambarni ko'ribman, manaqa bo'pti, anaqa yolg'on gap. Yolg'on gapdan hatto tushni aytishlik Rasululloh bu yolg'onning eng yolg'oni deb Rasululloh shuni aytdilar. Payg'ambar sallam yolg'on gapirganlarni yomon ko'rganligi haqida hadislar bor. Rasulullohni oldida bir odam yolg'on qasam ichsa, shu odam tavba qilganini bilmaguncha shu odamga muomalasi buzuq bo'lardi ekan payg'ambar sallam. Yomon ko'rardi ekan. Endi bu hadisda aytilishligi yolg'on gapirayotgan, yolg'on muomala qilayotgan, yolg'on qasam ichayotgan odamlar bilan sal qo'porroq muomalada bo'lish kerak edi yani. Yaxshilik, ya'ni ular bilan bir yaxshi muomalada bo'lishlik yolg'onini yana rivojlantirib yubormasin. Payg'ambar sallam ko'rishmay ham qo'yardi ekan, yaqinlashmasin. Shu odam tavba qilmaguncha muomalasini yaxshi qilmasdi ekan. Dozaxdagi azobini Payg'ambar sallam uzun hadisida men kechasi Rasululloh tushida bo'lgan voqealar ham ba'zida haqni bildiradigan bo'lgan. Tush ham payg'ambarlikning bir alomatlaridan deydi. Payg'ambar sallam uxlayotganimda ikkita sikala meni olib chiqib ketdi degan tushlari bor, mashhur tushlari. Shunda ko'p narsalarni ko'rsatganligi va shuni orasida yolg'onchiga alohida bir jazo berilayotganligi. Bir odam yotibdi deydi. Shu odamni bittasi kelib, temir ombir bilan shu jag'idan, burnidan, yuzidan qilib shunaqa bir tarafga qarab tortyaptimi orqasiga shu go'shini. Keyin tortib bu yog'iga yirtib ochib qo'ygandan keyin bu tarafiga o'tib turib bu yog'idan tortyapti. Bu yog'ini tortguncha bu yog'i yana o'g'lanib qolyapti. Nima desam, yuring ketdik deb ketib qolib, hali ikkalasi yana oxirida bu narsa yolg'onchi odam edi. Yolg'on gapirganligi uchun shu hayotida yolg'on ish qilganligi uchun shunaqangi azob. Yarmini azoblar ekan. Endi og'riqlar agar kesilsa yo shunaqangi qilinsa og'riqni shu dunyoda qanday sezayotgan bo'lsak, oxiratda shunday sezamiz. Lekin Alloh taolo yana qaytarib qo'yadi. O'lim yo'q. Oxiratda azoblari shuna bo'lar ekan. Lekin payg'ambar alayhisalom yolg'onga ham ruxsat bergan ekan. Yolg'onga ruxsat bergan ekan desam, hamma narsani gapirish emas. Ummu Gulsum bint Uqba radhiyallohu anha
Şu sahabi ayoldan keladigan mashhur hadisleri var. Bu ayol avvalgi muhacirlerden, Rasulullah'ki birinci iman keltirgen ayollardan bo'lgan. Şu ayolun hadisleri de Peygamber aleyhisselamda şuna anasalarda aytarlar ki, Rasulullah adamların arasını ıslah kılıçlık için, yaxshi gap aytib, yaxshi gapni yetkizishlik uchun yolg'onga ruxsat bergan edilar degan ma'nolari. Bu odam kazzob, yolg'on emas, yolg'onchi emas. Odamlarning orasini o'nglamoqchi bo'lsa. Yana bir hadislarda men payg'ambar aleyhissalomni odamlar yolg'on gap deyotgan narsalariga ruxsat berganini eshitmaganman, lekin 3 o'rinda Rasulullohdan ruxsat berayotganlarini bilardim deydi. Birinchisi, odamlarning orasini isloh qilishlik uchun, yaxshilashlik uchun yolg'on aralashtirishlik mumkin ekan. Bu ham bo'lsa, siz palonchini buna deyapsiz, lekin u palonchi siz haqingizda faqat yaxshi gap gapirdi. Halikini ko'yiniga haliki boshqaga nisbatan yaxshilik uyg'onadimi? O'zi bu unaqa gap gapirmadi ham. Bu ham so'kiyapti, bu ham so'kiyapti bu bunisini bu. Bunisini oldiga borib turib, sizni hech so'kayotganini boshqa narsasini eshitmadim. Faqat siz haqingizda yaxshi gap. Bunga xursi, buni oldiga borib turib, bu odam siz haqingizda hech yomon gap gapirmayapti. Buni ham gap noto'g'ri ma'nodagi gap qaranglar. Bular yomon gapiryapti bir-biriga, lekin yaxshilik qilib olib qo'yyapti. Ikkalasini ordi mehr oqibatmi? Mehr oqibat. Mumkin yolg'onchilik dedi. Odamlarning orasida isloq qilishlik uchun. Ora buzilib, ittifoqlik yo'qolib ketishlik yolg'ondan ham yomon narsaligi. Yolg'on bilan isloq qilishlik mumkin bo'lsa, isloq qilsin va yolg'oni halol bo'lishligi. Hatto olimlarimiz aytadi, mana Riyozus Solihin deganadi. Agar bir o'rinda yolg'on gapni gapirishlik bilan bir haromni yo'lini to'sish kelayotgan bo'lsa, yolg'on gapni gapirishlik vojib deydi. Yo farz deydi qarang. Mana bir zolim birovni molini ovomoqchi, yolg'on yo'l bilan. Endi u molini siz yashirib qo'yishlik yoki bekitib qo'yishlik imkoningiz bor, gapingiz bilan. Uni hech qanaqangi moli yo'q. Yo bir odamni o'ltirmoqchi bir odam. Men uni ko'rmadim. Bekitib qo'ydingiz, yolg'on gapiryapsiz. Vojib ekan. Halol ishlanishlik bo'ladi deydi. Savob deydi yolg'on gapirishlik shu o'rinlarda. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam odamlarning orasini isloq qilishlikka mumkin dedi. Yana ikkinchisi harb, urushda dedi. Urushda endi bilamiz, urush boshlangandan keyin bo'ldi, chakana odamlar millionlab odamlar qirilib ketishi mumkin. Shuni bosish kerak, o'zini tarafini himoya qilishlik kerak. Yolg'on hiyla, yolg'on gap mumkin ekan. Mumkin ekan urushda ham bu narsa. Alloh saqlasin urushdan, lekin bo'lib qolsa yolg'on gap durust bo'lar ekan degan. Yana oxirgisi er xotiniga, xotini eriga yolg'on gapirishligi mumkin degan. Yaxshilik ma'nosidagi yolg'on, xolos. Bir yo'l yolg'on gapirish mumkin ekan deb hamma yolg'on narsani, gunohingizni ham yolg'on bilan yashirib xotinga yoki xotin gunohini yolg'on bilan yashirib eriga mumkin emas. Isloh yaxshilik bo'ladigan holatida yomonni, gunohni yashirib yolg'on gap hech qayerda mumkin emas. Demak, shu 3 ta narsa o'rnida yolg'on gapga mumkin ekan. Boshqa paytlarda yolg'on gap juda ham jirkanchlik, gunoh va harom ishligi haqida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida Alloh subhanahu va taolo oyatlarida shunday degan ekan.